Dinidan, irqidan, ijtimoiy kelib chiqishidan, qaysi rangni sevishidan, qaysi razmerni kiyishidan, qaysi dinga e'tiqod qilishidan, nutqidan, qaysi tilda suhbatlashishidan va qaysi kasb egasi ekanligidan qat'iy nazar barchaga birdek manzur bo'ladigan Penyuarlar Toshkent kanali siz azizlarimizga penyuarlar, pijamalar, арабский kostyumlar, sarpo uchun komplektlar, body, maska, чулок lar, har xil aksessuarlar, har xil образный kostyumlar, большемерка, великан razmerlardagi pijamalar, mayka shortiklar va penyuarlarni taqdim qiladi. 12 ta viloyat bo'ylab ham доставка xizmatlarimiz mavjud. Toshkent shahar bo'ylab esa bor yo'g'i 2 soatda zakazingiz yetkazib beriladi. 31 dekabrga qadar esa ikkita va undan ortiq xaridlar uchun доставка xizmati mutlaqo tekin. Butun dunyo bo'ylab ham доставка larni qisqa muddatda va tezkorlikda, ishonchli tarzda yetkazib beramiz. Bizdan uzoqlashmang va bayramga eng zo'rlarini bizdan xarid qiling. Tanlovda adashmang. Penyuar kiyish zavqi esa Penyuarlar Toshkent bilan zavqli.